Oho, ishlar avjida-ku. Ulug'bek aka, charchamayapsizmi o'zi? Assalomu alaykum. Qani? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Erta tongda mana shuncha mashin. Nima sababdan shuncha mashin sizga kelyapti? Boshqalarda yo'q umuman. Avvalambor o'zi biz sifatli sunuf qilamiz. Original, ishonchli. Shunchalik yetarli klientlarimiz ko'p. Har doimgidek. Har doimgidek ish avjida. Gap yo'q. Har qanday turib, har kuni bo'lyapti. O'zi chiqib ketgani hali. Siz kelgancha o'zi 2-3 ta chiqib bemalol chiqib ketdi. Gap yo'q. Ham tez qo'yamiz sifatli. Har doimgidek Sirdaryo Guliston shahridamiz. Yevropa gaz nomer 1 deb aytib o'tamiz. Qo'ldan kelgancha narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Birinchi qo'l eng ishonchli joyi. Like'larni bosib qo'yamiz, qo'ldan kelgancha ma'lumotlar beramiz. Qani? Jetaurlargacha kelibdi ekan. Birinchi kadam. Bu yog'i Cobalt legenda. Ay, shu Cobaltdan boshlaylik. Bu mashinamiz MC motor hisoblanadi. Bunga hammasi 4-paketni original suzlarga qo'yib beryapmiz. Aha, eng zo'ri. Eng zo'ri. Barchaga 24 ga to'r. Aha, qanday ko'rsatib Barchaga 24 ga to'r. Royal Falconka originali aka, plombalari bilan original bilan ishlaymiz. Adax reti X originaldagi har doimdek yangicha variantda keldi. Adax firmaligi va X baribir shu firma nomida ishlanadi-da. Lekin original. Ha, original. Xullas eng yaxshisi sifat zapchastlarni balonlarga qo'yasiz. Balon har doim 90 talik. 90 talik metana. Qo'yildimi yo endimi? Endi hali. Do'stlar, mana endi ishlar avjida ketmoqda. Xo'p, qanchalik sitasiga solib kelaversin endi? Ha, xudo xolasa endi qarangiz, balonlar sal narx-navo sal oshib qoldi. O'zgardi, ha? Bugungi kunda o'zgarib qoldi. To'g'ri tushuning. Chunki sabablar bor, zavodda firmani o'zi narx ko'taradi. Bizga aloqasi ko'pchilik shu temaga telefon qiladi. Misol uchun oldingi narxlarimiz 4.600 edi. Hozir narxlarimiz bugungi kunda 4.900. Keyin plus yagondacha ba'zilarga turizm ketyapti. 5.300 ga aylanyapti. O'sha narsalar bor. Shuni обязательно tushuntirib o'taylik. Narx-navo qarab, tushirsa tushirib beramiz. Ko'tarsa ko'tarilgan aytilamiz. To'g'ri tushuning. Bizni arzimanga pul qo'yib beramiz. Yolg'on yo'q, aldov yo'q, haqiqat. Tushunarli. Oshganni oshdi deymiz, ko'tarilgan ko'tarildi deymiz. Boricha ko'rsatyapmiz do'stlar, qo'ldan kelgancha. Necha pul qilib beramiz xo'p? Endi sizning obunachilaringizga albatta skidkalar bor. Bundan tashqari plus kompyuter xizmatlari, programmalari hammasi ichida. Plus Jetaur mashinamiz X70. Bunga propan qo'yilib, 47 talik tag qismiga. Hammasi 4-paketni original zapchastlari. Keyin bir ko'rsatib o'tay. Xo'p, do'stlar. Mana ish Assalomu alaykum. Qancha charchamayapsiz? ish jarayonimizda Jetaur X70 ga hammasi original birinchi o'rinda miyamiz qilib qo'ydik endi. Bu yerda ekan. Mana miyalari. Barchaga 24 ga to'r. Italyan Royal Falconka va Italyan Reduktor. Hammasi eng zo'ridan do'stlar. Hammasi original zapchastlar bilan qo'yib berdik. 47 talik. Qanchaga tushadi bu? Bu mashina o'zi 4,5 million so'm qo'yapmiz. 4 million 200 ga qilib beramiz propanda. Propan 4 million 200. Eng original, aka bizda sifat birinchi o'rinda. Juda ham yaxshi. Bu Cobaltimiz. Bu Cobalt mashinamiz Toshkent shahridan kelgan akamiz sizni Propan, ha, obunachilar. Hammasi bular original qo'yib beryapmiz. Ko'rib turganingiz barchaga 24 ga. To'g'ri, yana xuddi shunday Italyanskiy reduktor, Italyanskiy Falconka. Eng muhim narsa propanda hid chiqish muammosi bo'ladi. Hid chiqmaydi shilanglar va hid chiqgan original xomutlargacha qo'yib beryapmiz. Original do'stlar hammasi. Qo'shimcha bitta adnalazi filtrlar bilan qo'yib beramiz. Balonimiz har doim Belarusda ishlab chiqargan kretal balon. Qani ko'rdingizmi bunga? Xitoylik emas. Mana ishlar avjida ketmoqda. Ish jarayonida. O'rming Suroj og'a. Qani akam bo'ladi. Gap Akam yo'q. jiddiyni akam bo'ladi. Qani Yevropa gaz nomer 1 har doimgidek. Gap yo'q. Kretal balon Belarus bitta ko'rsatib o'tang, ko'pchilik Xitoy deb o'ylayapti ekanda. Do'stlar, Belarus balonni mana pechati ichida bo'ladi. Bu originali, shu haqqi Belarusdan kelgani. Haqqi Belarusdan kelgan, biz faqat original qo'yamiz Yevropa gazda. To'g'ri, boshqalarga qaraganda biroz sal narximiz qimmat bo'lishi, nima uchun? Sifat uchun. Sifat uchun. Har doim bizda sifat birinchi o'rinda. Aldov yo'q. Aldov yo'q, yolg'on yo'q. Haqiqat. Necha pulga tushadi bu? Biroz ham. Men tushunmayman bu. Keling aka bir oz. Assalomu alaykum, charchamasizmisiz? Qani, yaxshimisiz? Toshkent qayerdan keldingiz? Qanday bo'ldi narx-navolar? O'sha YouTube'da ko'rganda Kelib ketishga arziydimikan? Ishonchli. Yaxshi kunlarga. Bizda yolg'on yo'q. Aka ochiq oyda agar misol uchun klientingiz aldab Xitoy qo'ydim, padir qo'ydim desa, aka bemalol aka pullarni qaytarib berib kelgan yo'llar. Pullar 2 barobar qaytiladi. Chunki kelganlar, yo'lkalar bizlar, lekin original qo'yib beradi. Qoyilga tekshirib tursin. Gap yo'q. Do'stlar, eng ishonchli joyini ko'rsatyapmiz. 3 million 300 ming so'm bo'ladi. Original zapchastlar bilan. Gap yo'q. Endi bu Captiva mashinasi. Captiva. Captiva 3 li motor. Ko'rib turganingizdek
Captiva. Captivalarga Dilshod og'a bormang. Akam bo'ladi bu. Yedinni akam. Legendarniy. Legenda. Mana shu video 100 ming like to'plasa, Captiva podarka qilaman demang. men unaqa bo'ldim. Men unaqa kanallar Qo'shiq aytib beraman. Siz nima dedingiz? Ana 100 ming like to'plasa qo'shiq aytaman. futbolda yutsa iPhone beraman deysiz har biriga. Qarang. Sarg'onlarga Ha, yutganingizga iPhone obunachilarga plus bitta gol ursa futbolchilarga Men shu yutolmasligini bilgansiz u. Bular muxlis emas O'zbekiston. Nima deyapsiz? Men O'zbekistondanman aka. Men O'zbekman. Chempionat bo'ladi-ku, Osiyo chempionati. Shunday gaplashamiz. Bo'ldi. Klientlarga skidka qilib tekin gaz qo'yib bermoqchi. Yutolmadim, nima qilamiz? Men qo'ldan kelsa lekin O'zbekistonga balet qildim. Bilgan, yana futbolga balet qiladi, yana yutqazishini bilib, yana mashinalar qo'yib yuborgan. Nima deymiz endi? Klientlar uchun ishlaymiz aka biz. Bu Captiva'miz Hech pul. propan qo'yilyapti, 61 talik. Aha. Original zapchastlar 3 million 200 ming so'm bo'lyapti. 3 million 300 ga. Original zapchastlar 3-chi pokoleniyadan qo'yilyapti, 61 talik. 3 motor bo'lgani uchun. Endi bizda shunday xizmatlar Ikki to'rlariga qanday bo'ladi? 2 to'riga original zapchastlar bilan 4 million 400 ming so'm chiqadi. 4 million 61 talik bo'lgan. Aha. Hammasi. Keyin bizda shunday xizmatlar bor. Xohlovchilar uchun metanni olib qolib propan qo'yib beramiz. Xohlovchilar uchun propanni olib qolib metan qo'yib beramiz. Shunaqa xizmatlarimiz ham bor. Juda Endi ham. agar kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqa chiqing. Har qanday turdagi mashinalarga Kamil akadan Ulug'bek aka, eng bo'la Kamolda o'z obunachilar uchun yana ham skidka bor. Telefon qilsangiz, Xudo xolasa yildan arzon qilib chiroyli qilib beramiz. Avvalambor bizda sifat birinchi o'rinda. Sifat qiymatdan ustun deymiz-ku. Shunday. Do'stlar, xo'p. Qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib o'tyapmiz. Like esdan chiqmasin sizlardan. So'raydiganimiz shu. Manzilimiz har doimgidek Yevropa gaz Guliston tak. Gulistonga kelishda vohadan Qovun bozoridan to'g'ri o'tib kelamiz. Mana kanal yoqada joylashgan, katta qilib Yevropa gaz deb yozib qo'yishgan. Xullas, xalqimizga eng ishonchli, eng zo'r joyini tavsiya qilaman. Mana men shu yerda xohlagan 10X larga necha pul bo'layotdi? 10X ga metan avtomatiga bugungi kunda 5 million 800 ming so'm. 5 million 800. Originali Panda degan narsa bor, zajgan surib beramiz. Juda ko'pchilik 10X ga telefon qilyapti. Metan qo'ysak bo'ladi, bemalol bo'ladi. Ishonib kelavering, Kamoldan uzoqnacha kelavering, chiroyli qilib, sifatli qilib, cho'tki kamtar xizmatlarni qilib beramiz. Muammo bo'lmaydi. Yo'q. Do'stlar, xullas muammosi yo'q. Luboy shu motori bor mashina bilan kelsalaringiz gaz, metan, propan qo'yib Yana bir narsa, dokument masalasi bo'yicha yagondacha bazalar 400 ming so'm qilib beramiz. Masalan uchun o'zi ko'pchilik klientlar so'rayapti. Dokument o'zi как bo'lishi 10 kunlik yozib beramiz. O'zlari qilishga agar xohlovchilar uchun o'zimiz shu yerda jarayonga baza kiritib beramiz. Yagondacha ruxsat olib, bazaga 400 ming so'm qilib beramiz qo'shimcha. Ustanovkadan tashqari aytib qo'yay deyapman-da. Hozir aytilgan narxdan tashqari u. Ha, 400 ming so'm tushuntirib qo'yay deyapman. Tushunarli. Do'stlar, Tushunmovchilik bo'lmasin. Hammasi ochiq oydin. Yugur qilmayman desangiz, shu yerda o'zida Hammasi bitta chiroyli qilib beramiz. Gap yo'q. Bugungi ma'lumotlar shulardan iborat edi. Like'larni bosib qo'yamiz, qo'ldan kelgancha do'stlarga ham tarqatamiz. Eng ishonchli joy mana shu yerda ekan deb bemalol ishonch bilan tarqatsangiz bo'ladi. Xudo xolasa o'zim o'rtada turaman. Yevropa gazmi? Hardan bir qadam ol. Nima bo'lading? Gap yo'q. Kelaveramiz.